ssalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari bugungi video davomida sizlar bilan biz Xitoyning unit brendining UT890 multimetrini obzorini ko'rib chiqamiz xitoy multimetri bo'lgani bilan sifatli multimetr hisoblanadi unit firmasi o'lchov priborlarini ishlab chiqaruvchi juda ham katta kompaniya hisoblanadi multimetrlari ancha ishonchli Juda ham ko'p turdagi multimetrlarni ishlab chiqaradi modellari juda ham ko'p do'konlarimizna qaraydigan bo'lsak arzon modellari ham bor qimmat modellari ham bor bu model yigirma besh dollar atrofida turadi nimaga bu modelni tanladim judayam ko'p foydali funksiyalari bor video davomida ularni hammasi bilan birgalikda tanishib chiqamiz yut sakkiz yuz to'qsonimiz xil modifikatsiyada chiqarldi mana bu yerda ko'rishlaring mumkin yutyuz sakkiz yuz to'qson si yut sakkiz yuz to'qson d plyus mendagi multimetr yuttiyuz sakkiz yuz to'qson d plus multimetr hisoblanadi korpuslari deyarli bir xil ikkalasini ham yuti yuz sakkiz yuz to'qson sida e. korpusda ya'ni karobkani orqa tarafini ko'radigan bo'lsak mana bu yerda ikkala multimetrlarni bir biriga taqqoslab xarakteristkalarni parametrlarni ko'rsatib ketgan ut sakkiz yuz to'qson si multimetrida mana haroratni o'lchash funksiyasi bor qo'yib şey qo'ygan bunda esa yo'q lekin ut sakkiz yuz to'qson dida life funksiyasi bor life deganimiz bu fazani aniqlash funksiyasi ochib ko'raylik plastik konteynerga joylagan bu ya'ni transport transportrovka qilganda ham shilingan ya'ni singan joylari bo'lmaydi multimetrimizni o'zi mana bu ko'rinishda karobkasida shuningdek komplektida foydalanish bo'yicha qo'llanmasi bor qo'llanmada batafsil multimetrni ishlashi bo'yicha hamma narsasi yozilgan lekin eng qizig'i bu multimetr xitoyni ichki bozori uchun ishlab chiqarilganligi uchun barcha yo'riqnomasi xitoy tilida inglizcha yoki rus tilida ko'rsatib ketmagan yani qo'llanmasini agar inglizcha agar siz sotib olgan multimetrda inglizcha bo'ladigan bo'lsa hamma yo'g'ini ko'rsatib ketgan o'lchashlarni ya'ni tavsiyalarni berib ketgan хaрakterisтка ko'rsatgan ya'ni ichki tuzilishi mana batareyani almashtirish hamma hamma funksiyalarni shu yerda ko'rsatib ketgan bundan tashqari komplektida mana xitoycha qog'oz ham chiqyapti kafolat e, nimasi bo'lishi mumkin bu sertifikat shekilli iso to'qqiz yuz bir yozib qo'yibdi xalqaro standart standartlarga javob beradi degan bilmadim xitoycha tushunmayman qanaqa qog'oz ekan cho'plarni ko'rib chiqaylik cho'plarni yozuvlariga qaraydigan bo'lsak qizil cho'pimiz to'rtinchi kategoriya yozib qo'ygan sizlarga hozir ko'rinamikan yaqinlashtirib ko'ray ko'rinmadi mayli yigirma ampergacha tokni ko'taradi degan kategoriya to'rtinchi kategoriya 600 yuz voltgacha qora shuz esa 20 amper to'rtinchi katoriya bu ham olti voltgacha ekan Ya'ni kategoriya deganimiz kategoriyasi qanchalik baland bo'ladigan bo'lsa ya'ni shunchalik multimetrimiz sh xavfsiz hisoblanadi chunki kategoriya deganimiz bu xavfsiz foydalanish bo'yicha ya'ni biz o'lchay turgan o'lchov ishlarini amalga oshirayotgan paytimizda ya'ni kuchlanish sкачка bo'lib turib yuqori kuchlanish kelib qolishi mumkin xuddi shu paytda multimetrni shupi javob berishi kerak professional multimetrlarda o'zi 3-chi kategoriya bo'ladi bunda 4-chi kategoriya bergan ekan Shu pimiz endi silikon emas men oldin fluk ishlatib kurganman flukda silikon bo'ladi ancha yumshoq lekin bu ham egiluvchi ancha arzon tipdagi shudan hisoblanmaydi uzunligi taxminan bir metr keladi bemalol foydalanish mumkin yetarlicha uzunlikka ega shu razyomlardan foydalanish uchun multimetrimizni past tarafda o'ng tarafimizda ya'ni asosan biz shu ikkila klemadan foydalanamiz kom deganimiz общий umumiy deganimiz qora shupimiz har doim shu yerda turadi buni biz o'zgartirmaymiz qizil chupimizni biz o'zgartirishimiz mumkin qizil chupimiz ham asosan mana shu joyda turadi bu standart hisoblanadi mana yani, kuchlanishda e, qarshilikda o'lchash mumkin diodda undan keyin kondensatorni belgisi turibdi keyin proвоnка chastotani o'lchash mumkin va live funksiyasi turibdi agar biz tokni o'lchaydigan bo'lsak qizil chupimizni mana bu yerga qo'yib olishimiz mumkin Ya'ni 20 ampergacha bo'ladigan bo'lsa mana bu yerga agar kichkina to'klarni o'lchaydigan bo'lsa, ya'ni mikroamper milliamperlarda bo'ladigan bo'lsa, chap tarafdagi yuqori tarafdagi klemaga ulaymiz ya'ni yigirma ampergacha beryapti xolos chunki mana bu yerda mana fuset deyapti saqlagichini ko'rsatib ketyapti yigirma maksimal yigirma amper yana davomiyligi o'n sekund deb ko'rsatib ketyapti mana ko'rib turibsizlar mill esa olti yuz milliamper ekan milli maksimal undan uyog'iga agar biz ko'proq tokni o'lchaydigan bo'lsak multimetrimiz saqlagichi kuyadi korpusda materiali qizil langdan tayyorlangan rezina ya'ni bamper deymizu g'ilofga joylashtirilgan multmetrni o'zi qora rangda bo'lganigi uchun qora va qizil uyg'unlashb tirib chiroyli ko'rinishga olib kelingan korpusni orqa tarafida mana trap qo'yuvchi oyoqchasi bor bu ishlashda ham qulaylik tug'diradi bundan tashqari rezina bamperimizda mana bu yerda hu qistirib qo'yadigan joyi bor tarzda qistirib qo'yishimiz mumkin multimetrdi displey suyuq kristalli yoqib ko'ramiz Mana yetarlicha ko'rinib turadi yon tarafdan qaraydigan bo'lsak ya'ni ул deymiz mana yon tarafdan ham displeyimizni past tarafida ta knopkasi bor bu ham foydali yani funksiyalardan biri hisoblanadi hold knopkamiz bu ushlab qolish deydi biror bir parametrda o'lchayotganimizda ya'ni noqulay joylarda o'lchab o'lchabganimizda Hold knopkasini bosayotgan bo'lsak oxirgi o'lchangan natijani ushlab qoladi hozir men 220 volt tarmog'imizni o'lchab ko'ramiz 220 ikki yuz yigirma volt Ya'ni hold knopkasini adashib ketdim men multimetrimizni tokni de... o'lchash rejimida turgan ekan ya'ni multimetrda himoyasi bo'lgani uchun multimetrimiz kuymadi deb o'ylayman hozir sinab ko'ramiz uch kun chiqib ketdi nimamizdan u ham bir haqiqiy оbзor hisoblanadi biroz eridi shu hozir o'lchab ko'ramiz kuchlanishnikon ikki yuz to'qqiz kuchlanish ikki yuz to'qqiz ekan ikki yuz o'n bir men hold knopkasini bosaman bo'ldi mana bu yerda ekranimizda h ya'ni h yozuvi chiqdi endi men shu oladigan bo'lsam ham mana oxirgi natijani o'zida saqlab qoldi agar men hold knopkasini biroz bosib turadigan bo'lsam mana bu yerda mana podsvetkani belgisi turibdi podsvetkasi yonadi mana podsvetkasi yondi hozir yoruq' bo'lganligi uchun unchalik yo'q qorong'u joyda podsvetkasi ham aniq ko'rinadi agar biz foydalanmasdan turadigan bo'lsak bir minutdan keyin podsvetkasi si o'zi avtomatik ravishda o'chadi hold degan tugmamizni yonida max min degan funksiyasi berilgan bu ham ushlanishni ya'ni maksimaldan minimalgacha ko'tarilib tushgan qiymatini ushlab qoladi bu ham xuddi hold singari yani biror bir apparatna qurilmani foydalana turganimizda kuchlanish necha voltgacha o'ynda turganini ko'rishimiz mumkin hozir men sizlarga shu funksiyani ham ishlatib ko'rsatib beraman buning uchun laboratoriya ta'minlash manbayidan foydalanamiz o'zgarmas kuchlanishni o'lchash rejimiga qo'yib olamiz oltmish voltga qo'yib oldim laboratoriya ta'minlash manbayimiz 17 yettiyu bir ko'rsatyapti plus, plus tarafga minusimizni minusga o'n yettiyu ikki bu yerda o'n yettiyu bir ekan Max knopkasi biroz bosib tursak aktivlashadi faollashadi mana max deyapti o'n yettiyu ikki ushlanishni ko'tarib ko'ramiz necha voltgacha ko'targanini shueka o'n yettiyu besh pastga tushiramiz bo'ldi maksimal o'n yettiyu olti ekan minimal o'n oltiyu sakson ya'ni ko'tarilgan tushgan o'sha şey diapazonni ko'rsatib beradi kimdir foydalanishi mumkin yani bir bu funksiyadan kimdir foydalanmaydi bir qator endi multime rejimlarni ya'ni o'lchov rejimlarini birgalikda ko'rib chiqamiz hozir sizlar bilan birgalikda o'zgarmas kuchlanishni ko'rdik keyingi funksiyasiga o'tamiz ncv degan funksiyasi keyingi funksiyamiz bu devor orasidagi kabellarni topish uchun mo'ljallangan hisoblanadi ya'ni suv ostida qolib ketgan kabellarni mana bu yerda mana ekranimiz yuqori tarafida uchburchak ya'ni ncv degan belgisi turibdi de, agar mana shu joyda biz kabel bor joyga yaqinlashtiradigan bo'lsak signal cholishni boshlaydi Ma mana hozir mana kabelimizni niqilib ko'raylik ikki yuz yigirma o shu kabelimiz mana mana yaqinlashtiryapman mana bu antinnasi desak ham bo'laveradi magnit maydoni qanchalik kuchli bo'lsa antinna ko'proq chiqishni boshlaydi ko'rib turibsizlar bir paytda o'zida ham ovozni signal beryapti ham вetовой signal beryapti bu shovqin joylarda foydalanib turganimizda yoki kechish qobiliyati past bo'lgan insonlarda ham juda ham foydali funksiyalardan biri hisoblanadi mana ya'ni intensiv tezroq ovoz chiqyapti keyingi funksiyamiz o'zgarmas kuchlanishda o'lchash funksiyasi bu funksiyani ham hozir birgalikda ko'rdik mana bu yerda mana asa deb ko'rsatib chiqadi bu uh, rejimda shuningdek chastotani ham o'lchash mumkin chastotani qanday o'lchaymiz hozir yana yuzlanamiz ikki yuz yigma volt tarmog'imizdagi kuchlanishni o'lchab ko'ramiz ikki yuz uch volt kuchlanishni ko'rsatyapti chastotani ko'rsatgan yani. yo'q biz mana yani, yani, bu yerda yana displeyda chaqmoq rasmini ko'rsatyapti bu degani sen xavfli kuchlanishni o'lchayapsan degani asni doim ko'rsatib turadi bu rejimga o'tganimizdan keyin agar shuni oladigan bo'lsak mana uch chaqmoqdir logotipi yo'q bo'ladi chastotani o'lchash uchun mana select degan knopkamizdan foydalanamiz tugmamizni bosadigan bo'lsak ya'ni bu tanlash degani keyingi rejimga o'tkazib beradi bir marta yezadigan bo'lsak mana chastotani ko'rsatyapti ellik gers chastotani keyingi funksiyasiga o'tamiz keyingi funksiyasi tokni o'lchash oltmish mikroamperdan to yigirma ampergacha ekan buning uchun com doim o'z o'rnida turadi biz qizil shupimizni manabu joyga olib o'tamiz albatta hech kim elektriklarimiz multimetrdan tokni o'lchashda foydalanmaydi hamma tok kleshdan foydalanadi lekin ki albatta bu mikroamper, mikroampe mikroamperas miliamperdan signal ya'ni ularda signal milliamperda hisoblanadi shuning uchun juda ham ko'p foydalanadi buning uchun biz qizil shupimizni yuqori chap tarafdagi klemmaga ulaymiz mana shu tarzda mana tokimizni o'lchashimiz mumkin hozir tokni ham o'lchab turib ko'rsatib beraman buning uchun men mana bu ventilyatordan foydalanaman ventilyatorimiz qancha tok ola turganini laboratoriya ta'minlash manbayiga ulab turib biz tokini o'lchab ko'ramiz multimetr ya'ni tokni o'lchay turganda har doim sxemaga ketma ket ulanadi shuning uchun qora kabelimizni laboratoriya ta'minlash manbayimizni qora klemmasiga ulaymiz endi yani, qizilni shunday to'g'rima to'g'ri ulasam hozir ishlaydi mana lekin biz mana shu joyga multimetrimizni shu kuni hozir ulashimiz kerak bo'ladi o'n oltiyu yetti volt chiqarib turibdi 17 voltda ishlaydi mana hozir tokini ko'ramiz qancha olishligini ishlamadi ha men rejimni o'zgartirmyabman yana adashdim mana 600 mA ga qo'yib oldim multimetrimiz kuymaydigan <laughs> bir qator haqiqiy реальный obzor bo'lyapti ya'ni sinovdan ham o'tyapti bir paytni o'zida mana ikki yuzi o'n ikki yuz o'n ko'rsatyapti yana boshqatdan o'lchab ko'ramiz yani, pus bo'lgan paytda ko'proq tok oladi ikki yuz qirq ikki yuz to'qqiz ikki yuzi o'n milliamper olyapti yani. mana toni ham o'lchab ko'rdik kichkina toklardi keyingi funksiyamiz bu ham chastotani o'lchaydi o'n megagersgacha chastotani o'lchayapti undan keyingisiga o'tamiz bu tranzistorni kuchaytirish koeffitsiyentini o'lchaydigan funksiyasi hisoblanadi lekin men shuqacha hali bir marta ham foydalanib foydalanib ko'rganman lekin bir mara пribорni tuzatish paytida foydalanilmaydi mana bu yerga yacheykasiga ya'ni kollektor baza emtrga mana bu joyga b turib agar npn tipli bo'ladigan bo'lsa agar pnp tipli bo'ladigan bo'lsa pastga mana emitter baza kollektor mana shu joyga transistor qo'yib turib uni kuchaytirish koffitsientini biz aniqlab olishimiz mumkin lekin bu juda ham noqulay hamma transitr moskələr, ham bu joyga mos kelavermaydi ayollari mos kelmasligi mumkin shuning uchun bu funksiyani biz foydalanmaymiz keyingi eng ko'p biz foydalanadigan funksiyalarimizdan bittasi prozvонкa qilish rejimi hisoblanadi bu rejimda bir paytda o'zida diod kam o'lchaydi hozir pрозvonка rejimini foydalanib ishlatib ko'ramiz yana yacheykasini o'zgartirib olamiz judayam ko'p adashyapman bugun mana ovozi yetarlicha yaxshi chiqyapti bundan tashqari ovozdan tashqari mana bu yerda световой signal ham beradi bu eshitish qobiliyati kam ya'ni past bo'lgan insonlarga ham ancha foydali funksiyalardan biri hisoblanadi biz agar shu funksiyada hozir diyodni o'lchaydigan bo'lsak diyodni ko'rsatmaydi man o'lchab ko'rsatish mumkin diod ko'rsatmaydi biz diodni o'lchashimiz uchun mana select degan knp tugmamizni de, bir marta bosib olamiz mana diodni o'lchash rejimiga o'tdi Diodimizda agar biz tekshiradigan bo'lsak kuchlanish shuni ko'rsatib beradi 467 volt ya'ni 467 millivolt ya'ni taxminan 1.5 voltga yaqin kuchlanish tushuvi bor ekan diodimizda. keyingi funksiyamiz qarshilikda o'lchash rejimi deyiladi tanishtirmasam ham hammamiz bilamiz mayli o'lchab ko'raveraylik bit olamiz ko'rsatadi 210 yuz o'n u'nmli standart ikki bo'ladi 216 ko'rsatyapti yani plus minus pog bilan ko'rsatyapti keyingi funksiyamiz kondensatorni o'lchash funksiyasi deyiladi bu multimetr tanlashimdan ham maqsad shu kondensatorni sig'imini o'lchash edi ham ko'p multimetrlarimizda bu funksiya yo'q boshqa multimetrlarda 40 mikrofaradgacha edi bunda 100 mikrofarad yozilgani uchun tanlaganman lekin mi? 100 mikrofaraddan yuqori katta bo'lgan kotorlarni ham sig'imni o'lchayapti hozir birgalikda kondensatorda sig'imni o'lchab ko'ramiz qo'limda mana bir yuz to'rt j degan ya'ni yuz nanofaradli kondensator turibdi o'lchab ko'ramiz nechi ko'rsatar ekan to'qson to'qqizu to'rt nanofarat boshqa elektrolit olamizman ishlaydimik eski chiqqan ekan o'n mikrofaradli kondensator to'rt yuz volt o'lchab ko'ramiz qo'limiz tegmasligi kerak qo'yib olaylikk 10 mikrofaat nechi ko'rsatar ekan takt ha mana 10 mikrofaradni ko'rsatyapti boshqa siq'imi kattaroq kondensatorni tekshirib ko'ramiz foydalanilmagan to'rt yuz yetmish kondensatorimiz bor ko'rinamikan yozuv mayli ko'rinmadi Ölbət, dayaməm, 470 mikrofarad. hozir ko'ramiz biroz kechikish bilan ko'rsatadi 458 mikrofarad ekan albatta endi xitoyda konditsiatori doim ham o'zini sig'imini ko'rsatmaydi biroz pastroq bo'ladi biroz kechikish bilan ko'rsatadi 460 mikrofarad. 470 yozilgan lekin 460 ko'rsatyapti b ruxsat etilgan ya'ni biroz sig'imi pastroq ekan Multimetrimizdagi eng oxirgi rejimini ham o'lchab ko'raylik life rejimiga olib o'tamiz bu fazani aniqlash anal rejimi deyiladi faqatgina indikatorimizni ya'ni shupimizni faqat qizilini biz kuchlanish tarmog'i bilan kontakt ko'rishimiz mumkin mana hozir faqat qizil shupimizni tekizib ko'raman ikkinchisiga tekizib ko'raman bunisida yo'q ekan bunisiga tekizamiz mana faza lafe deyapti fazani ko'rsatyapti de keyingi mana u tarafida yo'q mana multimetrimizni birgalikda ko'rib tanishib chiqdik judayam ko'p foydali funksiyalar bilan tanishdik yana bitta funksiyasi bor mana bu yerda true rms deb qo'ygan bu true rs degani qanday funksiya hozirgi zamonaviy multimetrlarda hammasida shu funksiya chiqyapti hozir men sizlarga bu funksiya nima uchun kerakligini ko'rsatib beraman bilamiz sinusadani bilamiz hammamiz bu tarafimiz vaqt bo'yicha bu tarafimiz kuchlanish bo'yicha ya'ni sinusadamiz mana bu tarzda shakli mana bu tarzda bo'ladi ampilituda qiymati mana bu yerda yani buni to'g'risi uch yuz volt lekin biz multimetrda o'lchaganimizda har doim mana bu yerda o'lchaymiz ya'ni o'rta kvadrati qiymati deyiladi 220 volt bo'ladi chunki yani amplituda qiymati eng yuqori chiqib turib yana pastga tushyapti shuning uchun biz multimetrda ko'rsatganimizda har doim mana shu joyda ko'rsatadi mana shu joyimiz shu rms deyiladi ya'ni mana shu joyimiz ikki yuz yigirma vo rms endi signalimiz sof sinus bo'lganda har doim multimetr ikki yuz yigirma vot istalgan multimetr ko'rsatishi mumkin lekin shunaqa paytlar bo'ladiki masalan yupsldan chiqa turgan signal yoki inverterlardan chiqa turgan signalimiz har doim ham sof sinus bo'lmasligi mumkin ya'ni signalni shakli o'zgargan bo'lishi şey mumkin ya'ni, yani buzilgan holatda mana bu tarzda bo'lishi şey mumkin sinusada agar multimetrda o'lchaydigan bo'lsak mana bu yerimiz uch yuz o'n volt lekin ta'sir etuvchi ya'ni o'rta qiymatimiz mana bu yerimiz ikki yuz yigirma voltimiz endi ikki yuz o'n volt ko'rsatmasligi mumkin bu true rms funksiyasi o'zi biz o'lchay turgan paytimizda shuni matematik o'zini ichida hisoblab chiqarib beradi ya'ni aniq shu joyda kuchlanish necha volt bo'lsa xuddi shuni ko'rsatib beradi oddiy multimetrlar buni xato ko'rsatishi mumkin ya'ni kuchlanish ideal holatda bo'lsa bu funksiya kerak bo'lsa ekan lekin kuchlanishimiz har doim ham ideal bo'lmaydi xuddi shu paytda mana bunday funksiyala bor multimetrlarimiz xatoliklarni o'zi avtomatik ravishda hisoblab chiqarib yuboradi ya'ni signalni shakli qanday bo'lishidan qat'iy nazar bizga aniq kuchlanishni o'lchab beradi mana multimetrimizni obzor bilan ham tanishib chiqdik Bu darajada ham katta emas multmetrimiz Mana kaftim bilan qiyoslaydigan bo'lsak biroz undan kattaroq xolos qo'lga ushlaydigan bo'lsa ham juda ham qulay mana bu ko'rinishi o'ylaymanki hamma funksiyalarni birgalikda tanishib chiqdik agar men qaysi qaysidir funksiyalarni aytmagan bo'lsam izohda qoldirishlaring mumkin yana bitta endi bu multimetrni faqat maqtash uchun video olganim yo'q albatta kamchiliklarni ham aytib ketish kerak men mana bu joyda ns funksiyasini o'lcha turganimda ya'ni barmog'im bilan ursam ham lekin signal cholyapti nvga oldim mana qo'limda magnit maydoni unchalik yuqori emas bundan tashqari qo'limda zaryadni razryadlab ko'rdim ha o'shanda ham m n uradigan bo'lsam ko'rsatyapti fiksatsiyasi yaxshi ya'ni rejimlarni bir biriga o'zgartirganda ham bemalol keyingi funksiyaga o'tib ketib qolmaydi faqat rejimlari juda yam ko'p aylantiraveri zerikib ketishingiz mumkin lekin funksiyalari ko'p multimetr hisoblanadi shuning bilan bu videomizni yakunlaymiz sog' bo'linglar omon bo'linglar